Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ko'p so'rovlardan keyin silos tayyorlash to'g'risida video qilishga bel bog'ladik. Keling, silos tayyorlash to'g'risida asosiy ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Silos tayyorlash qoramollar uchun oziqa yetishtirishning eng sodda va eng samarali usuli hisoblanadi. U oziqaviy qiymati bo'yicha yangi yashil o'tga teng va pichan bilan yaxshi aralashadi. Siloslash jarayoni anaerob havosiz muhitda ro'y beradi yoki sut achitqi mikroorganizmlari poya tarkibidagi uglevodlarni iste'mol qilib, sut kislotasi hosil qiladi va bu muhitda chirituvchi mikroorganizmlar yashay olmaydi. Kislotali muhitda 4:2. Natijada bosilgan o'simlik to'yimliligi va xususiyatlarini saqlab qoladi. Darhaqiqat, siloslash jarayoni biologik usul bo'lib, foydali mikroorganizmlar faoliyati evaziga silos massasi ichida qulay shart-sharoitlar yaratiladi va o'simliklarning oziqa qiymatini saqlab qolishga olib keladi. Silosni tayyorlash hayvonlar yil mobaynida sifatli oziqalanishiga imkon beradi. Silos makkajo'xori, oqjo'xori, kungaboqar, ko'k boshoqlilardan tayyorlanadi. Silos uchun eng yaxshi yuqori hosildor makkajo'xori hisoblanadi. Bir yilda har bir bosh voyaga yetgan sigirga 10 tonna. Yosh hayvonlarni oziqalar bilan ta'minlash uchun 3 tonna silos kerak bo'ladi. Qoida tariqasida fermer xo'jaliklarida silos maxsus mo'ljallangan betonlangan joyda yoki shu maqsadda qazilgan chuqurlarda tayyorlanadi. Ikkinchi usuli katta hajmdagi silosni yig'ish qobiliyatiga ega ekanligi uchun ko'proq ishlatiladi. Chuqur osti va devorlari betonlanadi. Silosning sifati tayyorlash va saqlash sharoitiga bog'liq. Yuqori to'yimli mahsulotni olish uchun o'simliklarning o'sishi va rivojlanishining eng maqbul bosqichlarini nazorat qilish kerak. Misol, silos uchun makkajo'xori sotasini sut mum, doni dumbul bo'lishi kerak. Pishganlik bosqichida bo'lsa, maqsadga muvofiq. Jadvaldagi 3-chi va 4-chi donlar. Odatda silosning namlik miqdori 70%, namlik miqdori 75%dan ko'proq bo'lsa, silos kislotaviyligi oshib, sifati buziladi. Sifatli silos olish uchun yashil massani oldindan maydalab, 3-4 cm uzunlikda. Massa ichiga havo va namlik kirishini oldini olish uchun uni mahkam bostirib, havosini chiqarish kerak. Xomashyo qancha zichroq bosilsa, mahsulot shuncha yaxshi chiqadi va shunga mos ravishda saqlash vaqtida yo'qotishlar kamayadi. Quyidagi rasmda to'g'ri trambovka ko'rsatilgan. Bu yerda 3-chi rasmdagidek yon devorlardan to'ldiriladi. O'simliklarni maydalashda ekinlarning namlik darajasiga e'tibor berish kerak. Masalan, namlik 70%dan kam bo'lsa, o'simliklarni 2 cm va undan kichikroqda maydalash kerak bo'ladi. Dag'al va qattiq o'simliklarni yaxshilab ezish kerak. Chunki hayvonlar ularni chaynashga qodir emas. Shuning uchun ular avtomatik ravishda isrofga aylanadi. Makkajo'xori yerdan 20-30 cm balandlikda o'rish tavsiya etiladi. Ildiz oldi dag'al qismlarini olish kerak emas. Eng muhim silosni bostirish jarayoni ko'pi bilan 2 kun, 2-3 kun davomida sodir bo'lishi kerak. Chunki pastki qatlamlarda kislorod yordamida nomaqbul fermentatsiya jarayoni boshlanadi. Agar siloslash asossiz cho'zib yuborilsa 10-15 kun, og'ir zanjirli traktorlar bilan shibbalanmasa, silos massasi orasida yetarli miqdorda kislorod qolishi natijasida aerob jarayon kechib, chirituvchi mikroblar va zamburug'lar rivojlanib, silosning sifatini buzadi. Ko'p hollarda bunday siloslar yaroqsiz hisoblanadi. Odatda yashil massani zichlash og'ir traktor yordamida amalga oshiriladi va trambovka jarayoni doimiy ravishda amalga oshirilishi kerak. Har bir yangi qatlam 30 cm uzilishi kerak. Chuqur to'ldirilgandan so'ng polimer plyonkalar bilan sinchiklar qoplanadi va usti bizning sharoitda loy bilan shuvaladi yoki usti 30-40 cm qalinlikda tuproq qatlam bilan yopib qo'yiladi. Bu qatlam silosni turli tashqi muhit ta'siridan himoya qiladi. Silos ichida qolgan havoni bosib chiqarib yuboradi. 30 kundan so'ng silos tayyor bo'ladi. Polimer plyonkalarni yangi texnologiya bo'yicha bosishda 2 qatlam qilib olinadi. Birinchi qatlami kichik plyonkalar bo'lib, ular 40-50 mm bo'ladi. Bu ustini yaxshilab qoplab olish uchun ikkinchi ustki qatlam 100-150 mikron, ya'ni qalin bo'ladi. Bu aynan tashqi sharoitdan va hayvonlardan saqlash uchun. Ba'zi hollarda sinsinadigan o'simliklar
talabga javob bermay, namligi past qurib ketsa, konservantlar yordamida siloslash mumkin. Quyidagi jadvalda silosnadigan massaning 1 tonnasiga konservantlar qo'shish me'yori ko'rsatilgan. Bundan tashqari, silos tayyorlashda maxsus biologik konservantlar ham bo'ladi. Mazkur silos konservantlari tayyorlanayotgan silosning fermentatsiya jarayonini tezlashtiradi hamda silosning saqlash muddatini uzayishini kafolatlaydi. Shunday fermentatsiyalangan siloslar o'z qiymatini nafaqat saqlab qoladi, balki qoramollarda hazm qilish jarayoniga ijobiy ta'sir ko'rsatib, mahsuldorlikni oshiradi. Silos tayyorlashda biologik konservantlar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Yaxshi tayyorlangan silos chiroyli sarg'iz zumrad, yashil yoki to'q jigarrang rangga ega bo'lib, tuzlamalarni yoqimli hidini eslatadi. Silos sifatining muhim ko'rsatkichi uning kislotaliligi, pH raqami bo'lib, bu 4 birlikda bo'lishi kerak. Bunda sut kislotasining tarkibi 1.5% dan oshmasligi kerak. Agar silos ammiak yoki sirka kislotasi hidiga ega bo'lsa, u zararlangan bo'lib, hayvonlarni oziqlantirish uchun yaroqsiz. Hayvonlarni oziqlantirish uchun silosni oldidagi qatlamlarini buzmasdan tekis kesib olish kerak. Bu havo bilan kam aloqada bo'lishni va silos nisbatini buzilmasligiga olib keladi. Qoramollarga oziqalarni yetkazib berishda transport xarajatlarini minimallashtirish maqsadida silos chuqurlari chorvachilik firmalariga yaqin joylashgan bo'lishi kerak. Endi keling silos tayyorlashda yangi texnologiyalar bilan tanishamiz. Polimer plyonkali tunnellar. Ushbu texnologiyada silosni tayyorlash uchun maxsus texnika, silos massasini presslab polimer tunnelga joylashtirish uchun va polimer tunnel kerak. Hozirda AQSh firmalarining deyarli barchasi ushbu texnologiyaga o'tgan. Dunyo bozorida diametri 3 metr va uzunligi 100 metrli bitta polimer tunnellarning narxi $400 atrofida. Bunga sarflangan xarajat silos sifatini uzoq muddatda 2 yilgacha saqlab qolish evaziga qoplanadi. Masalan, bunday tunnelga 500-550 tonna silos massasi joylashtirilsa, 1 tonna silosning narxi o'rtacha $40 tashkil etadi. Odatiy usulda silosning 20% chiqimga chiqsa, bu holat ayniqsa bizning fermerlarimizga juda tanish. 100 tonna chiqimning zarari $4000 teng. Bundan tashqari, odatiy usulda tayyorlangan silosning qolgan qismi ham kerakli sifatga ega bo'lmaydi. Silos chuqurlarini qurish uchun ketadigan xarajatlarni qolaversa, yer osti zax suvlari yaqin bo'lgan ko'pchilik hududlarda ushbu chuqurlarni qoplashning imkoni yo'qligini inobatga olsak, ushbu texnologiyaning qo'llanilishi fermerlarimiz uchun har tomonlama qulay. Ushbu tunnellarni xohlagan joyda joylashtirish mumkin. Faqat tagidan zarar ko'rganlar uya qo'ymasligi uchun osti beton yoki asfalt bo'lsa ma'qulroq. Kichik hajmdagi silos qoplar. Kichik hajmdagi fermalar, xususan dehqon xo'jaliklari uchun maxsus vakuumli turli hajmdagi qoplar ham Yaqin Sharq va Hindiston kabi mamlakatlarda keng qo'llanilmoqda. Bu yerda ko'pincha 200 ming kilogrammgacha silos massasi joylashib, havosi vakuum nasosi orqali chiqarilib tashlanadi va maqbul anaerob sharoit yaratiladi. Bunday vakuum qoplar juda qulay, ularni kichik fermada joylashtirish uchun doimo joy topiladi va eng muhimi, ushbu asosiy oziqaning sifati uzoq muddatgacha yaxshi saqlanadi. Eng asosiysi, kichik hajmli qoplarni ochgandan keyin ichidagi silos massasi kislorod bilan aloqa qilishga yetarli vaqtga ega emas. Bu esa oziqa sifatini kafolatlaydi. Videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga qiziq bo'ldi deb o'ylaymiz. Silos bostirishda konsultatsiyalar kerak bo'lsa, quyidagi telefon raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Bu xizmat bilan sifatli va kafolatlangan silos bostirishingiz mumkin. Xizmat pullik. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Like tugmasini bosing. Taklif va e'tirozlaringizni izohlarda qoldirishingiz mumkin. Ko'rishguncha.